Tuhfa uz komillik sari qadam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Sahihul Buxoriy Bad'ul Xalq kitobi 3229 hadis. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه والملائكة تقول اللهم اغفر له وارحمه ما لم يقم من صلاته أو يحدث وشبه حديث أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات قلنا هذا Bu zot Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan hadis keltirib aytadilar. Payg'ambar alayhi salatu va salam aytdilarki, modomiki sizlarni birortangizni masjidda namoz ushlab turadigan bo'lsa, namozda bo'ladi. Mana misol uchun bir kishi masjidga keldi, namoz vaqtidan oldinroq keldi. Shu namoz uni ushlab turibdi. Namoz uchun shu masjidda o'tiribdi. Shu inson Namozda ichida bo'lgan savobni oladi. Farishtalar aytadiki, "Ey Allohim, buni mag'firat qilgin va bunga rahm qilgin" dedi. Madomiki namozdan turib ketmasa va tahoratini sindirmasa, farishtalar uni haqqiga Alloh taolodan gunohlarini kechirishligini va unga o'zining rahmatini noil qilishligini Alloh subhanahu va taolodan so'rab turadi. Qarang, Allohning marhamati qanchalik keng. Bir banda vaqtli namozga kelib, hali namoz boshlanmasdan namozni kutib o'tiribdi. Hech narsa degani yo'q. Tahorati bor. Namoz uni ushlab turibdi, ki oldinda bo'ladigan namoz shu insonga ulug' maqom, ulug' daraja beriladi. Namozda turgan inson bo'ladi. Shu maqomni topadi. Farishtalar mag'firat va rahmatni Alloh taolodan so'rab turadi. Namozni kutib o'tirgan paytda Qur'on tilovat qilsa, zikr qilsa, tasbih aytsa va boshqa yaxshi amallar bilan shug'ullansa, u nur ustiga nur bo'ladi. Shunda o'tiribdi, tahorat bilan o'tiribdi. Shuni o'zida namozni ichida o'tirgan maqomni va darajani topadi. Shuning uchun namozxonlarimiz yaxshi bilib olishlari kerak. Va hali namoz vaqtli deb ko'chada telefon o'ynab o'tirmasdan, ko'chada birov bilan behudagi gaplashib o'tirmasdan masjidga kirib, shunda o'tirganini o'zida namozni ichida o'tirgan maqomini topadi. Yoki masjidga kirib olib kim bilandir dunyo gapini gaplashsa, bu narsadan mahrum bo'lib qoladi. Demak, shunda bir katta daraja savobni qo'lga kiritishlikka harakat qilishlik kerak. Mana shu hadis Demak, masjidda tahorat bilan o'tirganlikni maqomining yuksak ekanligini ifodalab beradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.